rehberine sökkenim için. Uçur yatar bulsam yatkenim bulsun. Onun yok avrusun kenim için. Dola versem barım satkenim bulsun. Halkımca kadrini bil desem eğer. Kureş hakkını aşkar kıl desem eğer. Davetim etterse devlet kezerer. Hança azab olsa tartkenim bulsun. Davetim etterse devlet kezerer. Hança azab olsa tartkenim bulsun. Tamam cinayetke batkenim bolsun. Tamam cinayetke batkenim bolsun. Şazat komünist bursa min hayha. Fırka defterimni atkenim bulsun. O şazat komünist bursa min hayha. Fırka defterimni atkenim bulsun. Fırka defterimni atkenim bulsun. Fırka defterimni atkenim bulsun. Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar. Bugungi jonli yoyinni boshladim. Endi uzr, biroz boshida sal mana shu yangi platformani foydalanish, harakat qilish davrida kechikib sizlarga chiqyapman. Harakat qilyapman, lekin tushunmovchilik tomonlari bor. Ham yonimda assistent yo'q, o'zim uyda eshitishni olib boryapman. Demak, eshitirishimiz YouTube'daki Bahodirxon Turkiston kanali va Facebook'da olib boryapman. Mana kuni kecha men aytgandimki, O'zbekistonda umuman olganda gaz chiroq ber hashtagi ostida energetika vazirligi va O'zbekneftgaz binosi oldida 6-dekabrda muddatsiz norozilik namoyishlarini boshlashimiz haqida men bugun aniqlik kiritmoqchiman. Demak, mana ko'rib turganingizdek, norozilik namoyishiga sekin-sekinlik bilan tayyorgarlikni boshlayapmiz. Bu birdaniga ommaviy bo'lib ketishiga men ishonmayman, lekin
hassaslik bilan bu namoyishimiz kengayib boradi demoqchimanki, chunki O'zbekistonning har bir nuqtasida, har bir viloyat tumanlarida norozilik, umuman olganda aholi noroziligiga juda ham katta asosan gaz va elektr chirog'i munosabati bilan. Demak, hurmatli yurtdoshlar, men mana majbur bo'ldim bu aligilarni o'chirib qo'yishga, bu dislayklarni va umuman olganda like va dislayklarni o'chirib qo'yishga majbur bo'ldim va komment ham o'chirdim, chunki haddan tashqari hukumat, endi albatta, endi bu hukumatning xavfsizlik xizmati albatta oyoqqa turadi bunday hollarda, butun bor kuchini, butun trollarini, butun komandasini tashlaydi menga qarshi, bu tabiiy, chunki to'xtatish kerak bu. Bu to'xtatishni xohlaydi ular, ya'ni xalq qiynalsa qiynalsin, azob cheksa azob cheksa, lekin O'zbekistonda namoyish bo'lmasin deb. Chunki agar biz norozilik namoyishini o'tkazmasak, bizni hech kim eshitmaydi bizni. Demak, hamma o'zini hayotidan, o'zini mana shu bugungi kunida rozi deb bilishadi. Demak, biz ko'proq norozilik namoyishlarini, kengroq, balandroq norozilik namoyishlarini o'tkazishimiz kerak va xalqning, aholining dardini butun hukumat va qolaversa xalqaro hamjamiyat eshitishi kerak. Chunki O'zbekistonda urush bo'layotgani yo'q. O'zbekiston tinch davlat. O'zbekistonda urush alomatlari yoki urush bo'layotgani yo'q, ocharchilik bo'layotgani yo'q. Lekin aholi qashshoq, ocharchilik bo'sag'asida. Qolaversa hukumat o'zbek xalqining tabiiy boyliklari bo'lgan mana shu elektr ishlab chiqarishdagi uzilishlar, kamchiliklar, elektrni yo'qligi, elektr tokini yo'qligi va gazni yetishtirib bera olmasligi ortidan hukumat bugungacha hech narsa bo'lmaganda o'zini yaxshi tutishga harakat qilyaptiki, bu yer ular ishni qoyillatib qo'ygan. Xalq bu yerda qiynalsa qiynalsin, lekin ular har joyda o'zlarini yaxshi ko'rsatish harakat qilyapti. Demak, hurmatli yurtdoshlar, namoyishni biz 6-dekabrda boshlaymiz. 6-dekabrda biz albatta, men endi mana shu namoyishni tashkilotchisi va rahbari Rahnom sifatida albatta qo'ldan kelgancha mana shu namoyish haqida o'zimni fikrlarimni, o'zimni mana shu takliflarni berib boraman. İstagan odam istagan vaqtda kelib namoyishga qatnashishi mumkin bo'ladi. Istamasa ham o'zlari biladi, lekin biz harakat qilamizki xalqni uyg'otishga. Xalq agar aholi chin dildan o'zida, uyida, xonadonida gaz yoki chiroq bo'lishini xohlasa, demak qatnashish kerak bo'ladi norozilik namoyishi. Agar qatnashmasa, yana o'zi biladi, shuncha kutdi, yana kutib yashayversa, bu ham xalqni tanlovi. Bu og'ir hayot ham balki kimgadir yoqar. Yoqsa, rozi bo'lsa, marhamat, uyda sovuq xonadonda elektr chirog'isiz o'tiraversin. Biz hech kimni majburlab ko'chaga norozilik namoyishiga olib chiqmaymiz. Endi ba'zi birlar yozyapti-ku, mana Facebookdan ham. Hozir men bir daqiqa ko'rsatib o'taman ekranni chiqarib qilib. Demak, ba'zi birlar yozyaptiki, mana hozir bir daqiqa. Mana bu yerda Ramjon Mirzaliyev yozyaptiki, avtorga aka kechirasiz, o'zingiz turib berasizmi? Men O'zbekistonda emasman, men AQShdaman. Lekin AQShda turib ham O'zbekistondagi xalqning mana shu oddiy O'zbekiston barcha mamlakatlar xalqlar erishga, xalq butun barcha mamlakatlar xalqlar erishgan oddiy mana shu gaz, elektr chirog'iga bizni xalqimiz ham ega bo'lishi, erishi tabiiy bo'lishi kerak. Ya'ni bu gaz, svet, umuman elektr toki oddiy narsa butun xalqlar hamjamiyati uchun. Nima uchun bizni xalqimiz shu narsalarga erishmasligi kerak? Demak, bizni xalqimizda ham haqqi borku mana shunaqangi
oddiy elementar ta'lim ta'minotlariga ega bo'lishga qachongacha xalq qiynalib yashaydi? Agar men O'zbekistonda bo'lganimda albatta bu namoyishni boshiga turardim. Nega deganda 2005 yilgacha men barcha mana bu yozib ham qo'ydim, bu o'sha Rayimjon Mirzaliyevga, endi kimligini bilmayman. Demak, men yozganman 2005 yilgacha O'zbekistonda bir necha piket, miting, norozilik namoyishlarini tashkil qildim va tadbirlarni boshida turdim. O'shanda ham siz kabi qo'rqoqlar bor edi, afsuski hozir ham borsizlar. Ya'ni hozirgacha xalqni chalg'itadigan, namoyishlardan uzoqlashtiradigan kimsalar bor. Mayli, ular ham o'zlari bilganicha xalqqa, aholiga qarshi turmoqchi. Men 2005 AQShga ko'chib o'tgan bo'lsam, AQShda turib ham O'zbekistoncha bir necha namoyishlarni o'tkazib kelganman. 2005 yilda, 2007 yilda, 2008, 2009 va 2000 mana shu umuman olganda har doim o'tkazib kelishga harakat qilganman va bu meni vazifam, burchim. Ya'ni men muxolifatdagi yetakchilardan biriman va men har doim mana shu O'zbekistonda hukumatni mana shu noto'g'ri olib borayotgan siyosatga qarshi norozilik namoyishlarini har doim o'tkazib kelganman, bundan keyin ham o'tkazib boraveraman. Chunki bu hukumat umuman olganda xalqni faqat aldov bilan, xalqni faqat zo'ravonlik bilan, zo'rlik bilan boshqarib kelmoqda. Hozir mana ko'rib turganingizdek, hukumat yana o'sha eski qolipga tushdi. Ya'ni Karimov davrida qanday qolip bo'lgan bo'lsa, o'shanga tushdi yana. Yana O'zbekistonda jurnalistlar, blogerlar ta'ziqqa olinishni boshladi. Demak, men yana davom etdim. Endi bu kishi o'zlaricha, ya'ni Rayimjonov xalqni siyosiy ongini oshishini kutyapti. Ya'ni xalqni siyosiy ongini oshirsakgina xalq o'zining huquqlarini taniydi deb. Endi kechirasiz, 30 yildan beri xalqni siyosiy ongi oshmagan bo'lsa, bundan keyin ham oshmaydi. Nega deganda, har doim ham siyosatga barcha mana shu xalqlardan, agar davlatlardan oladigan bo'lsak, doim kamroq mana shu siyosatga qiziqqanlar va ular kam odamlar siyosatga qiziqqan bo'lsa ham, ular albatta O'zbekistonda umuman olganda o'zlarining mamlakatlarida inqilob qilishlarini amalga oshirganlar. Demak, demoqchimanki, har doim ham butun xalqning siyosiy ongini oshirib bo'lmaydi. O'sha kam sonli siyosiy faol odamlar bilan katta o'zgarishlar, katta inqiloblar qilish mumkin bo'ladi. Demak, hurmatli yurtdoshlar, mana ko'rib turganingizdek, biz 6 dekabrga norozilik namoyishi kunini belgiladik va shu kundan boshlab mamlakat bo'ylab sekin asta-sastalik bilan norozi odamlarni mana shu namoyishga olib chiqishni boshlaymiz. U qaysi viloyat bo'ladi, tuman bo'ladimi tushuntirib, ularni dardlarini, ularni mana shu muammolarini, energetika sohasi bo'yichagi muammolarini, bu yerda bilamiz, mana shu gazni narxi oshishi yoki benzinni narxi oshishi muammolari, keyinchalik suv, ichimlik suvi muammolari yoki ariq suvlari muammolarini ham qo'shishga harakat qilamiz, chunki bu ham xalqni muammolari, hammasi ham mana shu hal qilinadigan ishlar. Demak, hurmatli yurtdoshlar, endi ko'rib turganingizdek hukumat turonlari harakat qilyapti. Qayerda bo'lishi qat'iy nazar, ular har doim meni shuni nima deydi, bir nazorat ostiga olishga mana shu nima deydi, o'zlari romkasini ushlashga harakat qilyapti, lekin men har doim ularni mana shu o'yinlarni buzib kelyapman. Demak, hozir ham ular harakat qilishyaptiki, nima bo'lsa ham meni mana shu faoliyatdan bir cheklashga, to'xtatishga harakat qilishyapti. Lekin o'ylaymanki, ular hech qachon niyatlariga yetishmaydi, chunki men har doim o'zimni siyosiy pozitsiyamda, o'zimni siyosiy mana shu yo'limda qat'iy turibman. Demak, hurmatli do'stlar,
Mana bu yerda ham Facebookda ham to'ldirib tashlayapti bu bu aligilar. Nima deydi bu? O'zlarichalik har xil narsani yozib tashlab. Demak, men davom etaveraman o'zim fikrimda, chunki meni bularni bularni ishlari, bularni fikrlari meni to'xtata olmaydi, chunki doim o'zimni faoliyatimni bilib, aniq davom ettiraman. Endi O'zbekistonda mana ko'rib turganingizdek, hukumat 30 yildan buyon energetika muammosini, energetika krizisini hal qila olmadi. Bundan keyin ham hal qila olmaydi. Nega deganda, hukumatning mana shu olib borayotgan noto'g'ri yo'li avvalambor hukumatdagi joylashib olgan eskidan qolgan sarqitlar, ya'ni sovetlar tuzumida qolgan sobiq kommunistlar, Karimov ham shu edi, hozirgi Mirziyoyev ham shu, ular hukumatni mahkam ushlab olgan. Ya'ni nima bo'lsa ham hukumatni bermasdan, xalqni siyosiy ongini oshirmasdan, xalqni qorong'ulikda, xalqni mana shu chalg'itish bilan xalqni ushlab turish va hatto O'zbekistondagi mana shu davlatchilik poydevorini qurilmaganligi yoki yolg'on poydevor ustida poydevor qurildi, ya'ni bizda g'oya bor, bizda kuchli bir davlatchilik asoslari bor degan yolg'on bilan xalqni aldab keldiki, mana bu Karimovning yolg'on siyosatini hatto istasa istamasa Mirziyoyev o'zi ham ko'rsatib berdi. Ya'ni u Karimovni olib borgan barcha ishlarini to'xtatib, biz yangi O'zbekistonni quramiz deb. A Karimov davrida bu janob bosh vazir ediki, nima uchun o'sha vaqtda qurmadi? Endi ko'rib turganingizdek yangi O'zbekiston bilan deb butun Karimovni siyosatini o'zi bilmagan holatda qoralab tashladi va yangi g'oya, yangi O'zbekiston g'oyasini va shuncha renessansni boshladi. Bu ham kuch g'oya, bu ham xalqni aldash va xalqni mana shu zulmatda, qorong'ulikda olib o'tirish va agar mana shu puch g'oyani alomatlaridan biri alifbo bo'lsa, o'zbek alifbosi, ya'ni lotin darhol shoshma-shosharlik bilan lotin alifbosiga o'tib ketishi va xalqni o'rtada arosatda qoldirishi, ya'ni bilimsiz, ilmsiz qoldirishi avvalambor hukumatni ataylab qilingan siyosati edi va hozirgi kungacha bu lotin alifbosiga o'ta olmadi. To'g'ri, men o'zim ham lotin alifbosi tarafdoriman, lekin mana shu xalqning, hukumatning xalqni chalg'itishi, xalqni farzandlarini mutelikda, bilimsizlikda olib o'tish uchun ham olib o'tirish va ularni yaxshi bilmas, mana shu xalqni siyosatga yaqinlashtirmasdan boshqarish uchun ham alifbolarni almashtirib, xalqni bilimsizlikda olib o'tiribdi va qolaversa xalq o'qimasin, xalq mana shu qiynalsin, xalq umuman olganda siyosatdan uzoq bo'lsin, qashshoqlikdan nochorlikda yashasin, boshini ko'tarmasin, mana shu kulfatda degan ma'noda xalqqa yetarlicha gaz, chiroq berilmayapti. Bor mana shu xalqqa qarashli boyliklar, butun mana shu hukumatnidagi qaroqchilar, o'g'rilar, muttahamlar tomonidan o'zlashtirib boshqa davlatlarga olib ketilmoqda katta-katta mablag'lar. Agar poraxo'rlik, misol uchun o'sha mahalliy darajada yoki respublika darajasi bo'ladigan bo'lsa ham, ozmi ko'pmi o'sha poraxo'rlikda ham qaysi bir ma'noda iqtisodiyotga foydasi bor, chunki u ichki bozor uchun ishlaydi o'sha poraxo'r bo'lsa ham. Lekin bizdagi mana shu korrupsiya, ya'ni poraxo'rlikdan katta jinoyat, bu butun bir xalqni, butun bir mamlakatni boyligini katta-katta miqdorlarda boshqa davlatlarga olib ketmoqda va boshqa davlatlarni ravnaqi va foydasi ishlanmoqda. Bu pullar qaytib kelmaydi. Qaytib kelsa ham yana xalqni talon-toroj qilish, tadbirkorlarni mol-mulklarini o'zlashtirib olish maqsadida, reyderlik maqsadida ishlatib kelinmoqda. Demak, hurmatli yurtdoshlar, ko'rib turganingizdek, namoyishlarni biz 6 dekabrdan boshlaymiz. Bu namoyishlar, albatta, bu bilan birdaniga xalq chiqib ketmaydi, chunki
bu namoyishlar uchun bir vaqt kerak bo'ladi. Xalqqa biz yetkazib tushuntirib berib borishimiz kerak bo'ladi. Maqsadimiz umuganda va xalqning manfaatini tushuntirib berishimiz kerak bo'ladi. Chunki xalq tushunishi kerak. Agar boshini ko'tarmas ekan, noroziligini ko'chaga chiqarmas ekan, demak xalq mana 30 yildan buyon chiroqsiz, gazsiz o'tirdi, bundan keyin o'tirishi mumkin. Shuning uchun ham xalq ovozini chiqarish kerak, baralla chiqarish kerakki, eshitsin. O'zbekistondagi mana shu hukumat eshitsin, xalqaro hamjamiyat eshitsin va xalq kerak bo'lsa xalqaro hamjamiyat O'zbekistonga kerakli sanksiyalarni bossin. Ya'ni Mirziyoyev hukumatidagi amaldorlarni sanksiyalar qo'llasin, kerak bo'lsa Mirziyoyev o'ziga qo'llasin, kerak bo'lsa hukumatdagi barcha amaldorlarga qo'llasinki, hukumat bu og'riqni sezishi kerak. Chunki xalqini genosid qilayotgan bu hukumat. Hech qaysi bir davlat, hatto o'sha Rossiya bo'ladimi, o'zini xalqini gazdan, elektrdan cheklab qo'ygan joyi yo'q. Qaytamga, mana bu ko'p rivojlangan davlatlarda, misol uchun Norvegiya bo'ladimi, o'sha neft gazga boy davlatlardan yoki bu arab davlatlari bo'ladimi yoki hatto Eronda ham xalqning manfaati, xalqning mana shu energiya resurslaridan keladigan foydadan manfaati juda ham katta. Faqat O'zbekistonda, dunyoda faqat O'zbekistonda xalq cheklangan. Ya'ni O'zbekiston hukumati o'z xalqini genosid qilmoqda. Bunda hukumat xalqaro hamjamiyatni bosimiga va xalqaro hamjamiyat tomonidan tergovga tortilish kerak va ular sudlanish kerak. Bularning joyi hammasini qamoqda. Agar hukumat o'zini o'nglab olmas ekan, demak, hukumat xalqaro hamjamiyat tomonidan qattiq bosim ostiga olinish kerak. Mamlakatda siyosiy islohotlar amalga oshirish kerak xalqaro hamjamiyatlar ko'magida. Chunki hukumat muxolifatga yo'l bermayapti. Mana ko'rib turganingizdek, qancha mana bu trollar bizga qarshi qo'yilmoqda. Buning orqasi kim turibdi? Albatta hukumat, albatta kuch ishlatadigan tizimlar turibdi. Chunki bu trollarni hukumat hech qachon to'xtash niyati yo'q. Ya'ni qaytanga bularni trollar fabrikasida o'stirib, ko'paytirib bizga qarshi muxolifatga qarshi qo'ymoqda. Endi hukumatni maqsadi umuman olganda hukumat deganda biz hozirgi normal hukumat emas, bu o'g'ri va qaroqchilar to'dasi. Hech qaysi bir amaldor O'zbekistondagi mana shu olatgan, boringki o'sha 5 million olar so'mda, 10 million olar, lekin o'sha oylikda bironta bir amaldor yashamaydi. Hech qaysi mana shu oylikka ko'nikib ishlamaydi. Hammasi o'g'irlik bilan, qaroqchilik bilan, reyderlik bilan, katta korrupsiyaga ortidan bular kun ko'rishadi. Shuni ortidan boylik orttirishadi. Shuni ortidan Mirziyoyev hukumati oyoqqa turibdi. Demak, mana shu hukumatni g'oyasi, mafkurasi nima deganda, hech qaysi bir jurnalist, blogger yoki O'zbekiston hukumatidagi amaldor yoki bir O'zbekistondagi siyosatshunos yoki siyosatchilar javob bera olmaydi. Misol uchun, agar men biron bir davlatga, rivojlangan demokratik davlat yoki boshqa bir demokratik bo'lmasa ham, hatto biron bir o'quvchisiga shu savolni bersam, o'sha o'rta maktabdagi o'quvchilar, bitiruvchi o'quvchilar o'zlarini davlatchilik asoslarini, davlatchilik poydevori, platformasi haqida chiroyligina qilib tushuntirib berishadi. Lekin bizda oliy o'quv yurtini bitirayotganlar ham, maktab o'quvchilarini qo'ya turaylik, oliy o'quv yurtini bitirayotganlar ham, mutaxassislar ham, siyosatshunos, siyosatchilar ham, hatto O'zbekistondagi qo'g'irchoq partiyalar ham, hukumat ham, prezident ham O'zbekiston mafkurasi aniq va tiniq tushuntirib berolmaydi. Chunki O'zbekistonda mafkura yo'q. Hozirgacha siyosiy mafkura yo'q, davlatchilik qurilgani yo'q, asoslari yo'q. Faqat O'zbekistondagi iyerarxik struktura, O'zbekistondagi mana shu mavjud korrupsiya alomatlari ustida qurilgan. Ya'ni korrupsion bular piramida. Chunki hukumat faqat xalqni talash bilan xalqni o'ziga mana shu xalqning boyligini o'zlashtirish va chetga chiqarish bilan ovora. Bunga qachon bo'lsa ham albatta barham beriladi. Agar O'zbekistondagi xalqning kuchi yetmasa, muxolifatning kuchi yetmasa, albatta bir kun ko'makka xalqaro hamjamiyat O'zbekistonga yordamga keladi. Muxolifatga ham ko'magi tegadigan umiddaman. Chunki bu uzoq davom etmasi kerak. Uzr.
bu xalqni talon-taroj qilishlar uzoq davom etmasi kerak. O'ylaymanki, hukumat albatta bir kun mana shu noqonuniy O'zbekiston hukumatı albatta o'zini bir kun javobini beradi. Hurmatli do'stlar, ko'rib turganingizdek bu yerda faqat so'kishlar, haqoratlar, boshqa narsalar bo'lib turibdi. Demak, ko'rib turganingizdek, mayli bular bilgan ishini qilaversin. Hammasi haqorat bilan. Endi o'ylashlari mumkin, bu turollik qilib yozaman shu bilan nima deydi? O'sha YouTube'da ham, Facebook'da ham turollik qilib yozaman, qo'yaman. Lekin bir narsani unutmanglar, bu turolbachchalar sizlarni ham nazorat qiladigan xalqaro hamjamiyatda odamlari bor. Sizlar ham bir kun albatta qopqonga tushasizlar. Demak, bu yerda yozyapti. Nima qilasiz, xalqni ongini zaharlabdi. Sizlar taron-taroj qilib kelyapsizlar. Biz xalqni siyosiy ongini o'stirsak nima bo'pti? Hazrat Qul Xudoyberdi aka, Bahodir yaxshimisiz do'stim? Assalomu alaykum Hazrat Qul aka, yaxshimisiz? Yozib turing shunday aloqaga chiqib. Men Shvetsiyadaman hozir. Qolgan hammasi valikilar. Mayli, hozirchalik men ularga chalg'imayman, nimadir yozsa yozaversin. Demak, hurmatli yurtdoshlar, aniq va tiniq qilib biz 6-dekabrdan O'zbekiston bo'ylab norozilik namoyishlarini boshlaymiz va asosiy maqsad nima? Bu yerda asosiy maqsad O'zbekiston aholisiga to'liq gaz va elektr chirog'ini hukumat o'z vaqtida to'liq yetkazib bersin. Uzilishlar bo'lmasin. Mirziyoyev hukumati mana 13 yarim yil Karim davrida bosh vazir bo'lgan Mirziyoyev 5 yil noqonuniy prezident bo'lsa ham davlat rahbari bo'ldi. Muddati yetarli edi. O'zbekistonda allaqachon gaz va elektr chirog'i muammosini hal qilishga. Muammoni hal qilmadimi? Bu hukumat iste'foga ketish kerak. Prezident ham iste'foga, prezident emas, endi noqonuniy prezident, noprezident ham iste'foga ketish kerak. Davlat yangi hukumatda, yangi mana shu umumiyatda O'zbekistonda, mamlakatda yangi siyosiy islohotlar boshlanishi kerak va muxolifat ishtirokida yangi saylovlar bo'lishi kerak. Demak, bu narsaga yo'l bermayaptimi hukumat? Hukumat o'ta qo'rqoq, zaif va qo'ldan faqat zo'ravonlik keladi, qo'ldan faqat ahmoqchilik keladi. Demak, hukumatni bu o'zi olib borayotgan siyosati avvalambor mana shu hukumatdagi barcha amaldorlarni dorga yaqinlashtiradi. Nega deganda, bular 30 yildan buyon hukumatdagi barcha odamlarni mana shu hukumatdagi amaldorlar o'zbek xalqini qiynab kelmoqda. Bundan keyin ham qiynashga davom etmoqda. Demak, demoqchimanki, hurmatli yurtdoshlar, biz o'zimiz ishimizni davom ettiraveramiz, faoliyatimizni davom ettiraveramiz. Muxolifatimiz bu yerdagi har xil buxtonlarga, har xil yozuvlarga e'tibor qilmaymiz, chunki bularning hammasi joyi axlat bo'ladi. Va biz kurashda davom etamiz. Biz haq yo'ldamiz.
haqqımız va xalqimiz qiynalib kelayotgan xalqimizni albatta norozilik namoyishlariga sekin asoslarga bilan olib chiqishga harakat qilamiz va o'ylaymanki xalqimiz albatta ko'chaga chiqadi bir kun. Hurmatli yurtdoshlar, shu yerda men fikrimni tugatmoqchiman. Jonli yoyin tugaydi. Demak, ko'rib turganingizdek trollar avjida, lekin hammasi bilan axlatga tushadi. Xohlasa. Mayli, salomat bo'linglar. Dushanba kuni uchrashguncha jonli yoyinda xayr.